Falls asleep amidst the trees. Bats all a swaying in the breeze. Shahardan uzoqda tinch yashayman deb yanglishgan ekanman. Qorlar erishi bilan murdalar shahardan gala-gala bo'lib yopirilib kela boshladilar. Nimaga kelishyapti? Balki yemish izlashayotgandir. Ba'zida hayvonlar qoldig'iga duch kelardim. Ularni qanday tutishdi ekan? Axir juda sekin yurishadi-ku. Uvozlikda bir oz yashab, aylana yo'llar bilan shaharga yo'l oldim. Yegulik ham tugagandi. Ba'zida tushkunlikka tushib, qayerga borishni, nima qilishni bilmay qolaman. Nega yashirinib qochyapman? Bu qachongacha davom etadi? Shunaqa paytlarda yotib o'lgim keladi. Nahotki oxirgi kunimgacha bu kimsasiz shaharlarda tentirayman. Svetlaya ko'chasi. Shaharning yangi tumani. Odamlar bu yerga endigina ko'chib kelishgandi. Bu yerda avtomobillar to'planib qolibdi. Bitta harbiy zirhli mashina ham bor. Ularni tintib ko'rishim kerak. Aptechkami, qurolmi topilib qolar. Avtomobillar bolalar bog'chasiga o'xshab ketadigan bino atrofida turishardi. Jimjitlik. Bu yerni odamlar tark etganiga ancha bo'lgan. Kech tushyapti. Tezroq tunash uchun joy topishim kerak. Ikkita avtomobilni tekshirib ko'rdim. Bittasining oynalari butun ekan. Shunda tunarman balki. Kun botishiga hali yana 2 soat bor edi. Bolalar bog'chasi binosini ham tekshirib ko'rishga qaror qildim. Bu yerda katta oshxona ham bor ekan. Suxarikmi, pechenyami topilib qolar. Dahlizga, guruh xonasiga nima uchun kirdim bilmayman. Mana bu xonaning hamma yog'ini berkitib, yumshoq kravatda uxlarman balki. Eshikni qattiq itarib ochib ichkariga kirdim. Ko'zlarim qorong'ilikka ko'nika boshladi. Oyoqlarim ostida yotgan ayol jasadiga, aniqrog'i undan qolgan qoldiqqa ko'zim tushdi. Uni kim yegan? Axir eshik ichkaridan berk ekan-ku. 15 daqiqa o'tib, men mashinalarning birida o'tirardim. Ular hali go'dak, tarbiyachi ular bilan yotoqxonaga yashiringan. Qutqarmoqchi bo'lishgan, lekin ular o'sha yerda qolib ketishgan. Politsiyachilar hech narsa qila olishmagan. Hammasi boshlanganida derazadan murdalar to'da-to'da bo'lib yurishganini ko'rganman. Hoy sen, bu yoqqa chiq.